Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan to'yimli va mazali nonushta tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 3 tuxum, sir, bolgarski, ukrop, pomidor, kartoshka pyure, un, ozgina soda va qovurilgan piyoz kerak bo'ladi. Birinchi tuxumimizni chaqib olib, yaxshilab aralashtiramiz. Keyin kartoshka pyuremiz solib, yana aralashtiramiz. Keyin bolgarskiyimiz solamiz va ukropimizni keyin qovurilgan piyozimizni solamiz. Keyin ozgina un va qoshiqda uchida soda solamiz. Un bilan sodamizni aralashtirib yuborib, keyin massamizga solamiz. Sirimizni ozgina qismini tepasiga bezash uchun olib qo'yamiz. Oxirida tuz bilan qora murch solamiz. Ayniqsa yosh kattalarga juda ham yoqadi, yumshoqqina pishadi. Inshaalloh sizlarga ham yoqadi, albatta tayyorlab ko'ringlar. Keyin idishimizni yog'lab, hosil bo'lgan massamizni solamiz. Ustini tekis qilamiz. Keyin pomidorlarimizni terib chiqamiz.
qolgan sirimizni ustiga sepib qo'yamiz. Bir 180 gradusda qizdirilgan duxovkada 30-35 minut pishirib olamiz. Mana azizlar, pishdi. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli chiqdi. Mazasiga ham gap yo'q. Albatta, sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. O'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. O'ylaymanki, videolarim sizlarga foydali bo'ladi deb. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.